ko'ksimni to'ldirar toza havolar. Kuylasam tilimda yangi navolar. Ey siz, ona yurtga joni fidolar, dunyoga yo'l ochgan yangi davron bu. Yangi O'zbekiston, yangi zamon bu. Vafo tuproqda ham iz ochgan bunda. Har ko'cha gul bilan yuz ochgan bunda. Go'daklar vatan deb ko'z ochgan bunda. Porloq istiqboldan yorug' nishon bu. Yangi O'zbekiston, yangi zamon bu. Bu vatan Navoiy bayoti bo'lgan. Bobur sog'inchining saboti bo'lgan. Mangu berdilarning hayoti bo'lgan. G'urur, iftixorga oliy imkon bu. Yangi O'zbekiston, yangi zamon bu. Ilmda dunyoni olgan bobolar, davrug'in dunyoga solgan bobolar, yot tuproq tubida qolgan bobolar. Tarix qatidagi alam, armon bu. Yangi O'zbekiston, yangi zamon bu. O'zligin, qudratin o'zi ko'rgan xalq, rost dunyo aslini ko'zi ko'rgan xalq, taraqqiyot taqdiring tafakkurda balq, g'aflatdan uyg'otgan oqil sarbon bu. Dunyoga yo'l ochgan yangi davron bu. Yangi O'zbekiston, yangi zamon bu.